Тоҷикистон омда устобачаи Самарқанд mana ин кора мана нишон додагӣ, качество ш ҳозир мепурсем. Qani, aka, bitta bitta aytingchi, bunga nima ketadi, qanday bo'ladi? Mana bu hovlimizga mana 3D ромный fason chiqarib berganmiz. Uyni egasi bilan maslahatlashib. Kimni uyini ko'rsak, misol uchun telefon qilsa, WhatsApplardan telefon qilsa, kataloglarimiz bor, qilgan ishlarimizni tashlab beramiz. Uyni egasi bilan maslahatlashib, yana dizaynlarni berib, maslahatini berib chiqarib beramiz. Bu uyimizga mana 3D ромный fasonda chiqqan, arkalar tushirilib, sokinlarimizga mana travertinni o'zidan chiqarib beramiz. Кирпич g'ishtcha shaklida qilib. Bizlar xizmatimiz Tojikiston hamma viloyatiga chiqib beramiz. Narx qanday, bir xilmi Tojikistonda? Bir xil, ha. Yo Bir xil. farq qiladimi uzoq yaqini? Yo'q, farq qilmaydi. Bir xil hamma joyiga. Narx navosi 1 kvadrat metri 10 dollardan 12 dollargacha qilyapmiz. Bu farqi qanaqa, nimasigami, unday gul puligami? Ha, fasonlikda farq qiladi. Endi Narxi ham? Ha, bu narxda ichida usta puli, travertin mahsuloti ichida. Uyni egasidan olib beradigan narsalar лес olib beradi arendaga. Devor qismimiz штукатурка tayyor bo'lsa, кафельный клей shart emas. Agar loy shuvoq bo'lsa, флеточный клей ni olib beradi. Uni o'zimiz qaytadan travertinga moslab taxlaymiz. Derazalarni girdiga mana bunday угол larga kolonnalar, taygalar qo'ydiraman desa olib beraman, bo'lmasa travertinni o'zidan tekinga chiqarib beramiz uni ham. Shu uchta narsa talab qilinadi uyni egasidan. U puli qanaqa uy egasidan? Pullari, to'lovlari ishga kelib boshlaganimizdan yarim pulini, 50%ini beradi. U ham shu hovli uchun bir xil yetarli materialni olib ta'minlaymizda, ishni boshlaymiz. Qolgan summani ishni oxirida nima qilib beraveradi. Mana bu narsa qanday, bu qanday hisoblaydi bu narsalarni, derazalarni nimasiga qilganku? Ha, o'sha derazani girdidagi липка tayga deyiladi, пеноплэкс tayga. O'shani qo'ydiraman desa olib beradi. Bo'lmasa o'zidan chiqarib beramiz. Ha. Ha, o'zidan boshqa xil bo'ladi u. Ha, u o'zidan ham. Крутой bo'lmaydi bunday. Bunga qarab. Ya, endi baribir tayga богатый ko'rsatadi. O'zidan chiqarganimiz ham juda chiroyli chiqadi travertinni o'zidan. U ham zo'r вид beradi, o'zidan chiqarib beramiz tekinga ham. Бачако, сифати кора тамошо кун, оригинал. Бовар накунед, ҳозир ман нишон медиҳем, соҳиби хона биро тошна дукаса пешка мезанад. Кинак лойни sepingchi, qanday bo'ladi? Vay, biling, bu nima bo'ldi bu? Ana. Ehe, tosh toza bo'ldi-yu. Haligi. Buni qara. Mana. Top toza bo'ldi, bironqa dog' pog'ashnis dedimi? Чётко mana. Ничего, sliq. Bu aka шлифовка charxlanadi, полировка qilinadi. Ha, полировка qiladi ya. Ha, полировка qilinadi и ana ikki слой lak uriladi. Ana shuni hisobiga bunday yaldirab chiqadi. O'sha полировка lak suvdan, issiqdan saqlaydi hamma narsani. Ha, ana. Garantiya qanday bunga? Garantiya aka, kami bunga 10 yil garantiyasi bor. Garantiya 10 yil ha? Kami 10 yil garantiyasi. Devorga farqi yo'q. Qanaqa g'isht bo'lsa, nima blok bo'lsa farqi yo'q ha? 10 Yo'q, yil. ha, g'isht bo'lsa штукатурка qilinishi kerak. Loy shuvoq штукатурка ga qilinadi bu narsa. Короче, штукатурка bo'lsa bo'ldi, bu narsa bo'ladi, keyin Shunday, 10 ha. yil ha, garantiya bo'ladi. Shunday, ha, garantiyasi 10 yil aka. Mana бачако, 10 сол гарантиш бачаҳои Самарқанд хуddакам Тоҷикистон омда mana mahorata nishon dodasam, корушона як шавадаги mana ustiga meqa piton diga chiqib mumkin. Ma'lumot chi xil ma'lumot, по номер телефон, WhatsApp. WhatsAppdan ko'p aloqaga chiqsa yaxshi bo'ladi aka. Ha, WhatsApp ha. Ha, O'zbekiston, Tojikiston nomerimiz bor, ikkalasiga ham WhatsApp ochilgan. Бачако, муроҷиат мекунед, хоната mana fason мекунам гӯя агар по номер телефон занг мезанед, устод чётко кира метиҳам. Ту ина тамошо кун ва яша тамошо кун охи. Ин барбер дигача. Тӯю маросим куням охи як дӯсту душман мазза ки мебарад. Короче, бачако, хоната манам хе травертин фасад мекунам гӯяга по номер телефон, WhatsApp ёки прямой занг мезанӣ, бачаҳо омада аз Самарқанд хоната манам хе хушрӯ кара адабайни шадабайне ки метиҳад, так что мазза мекунӣ, сифати корба гап нест. Лайка охирба тарсаска мезанӣ. Аз номи Акмалтаи бро бо скидка шам ҳай.